o'sha nikohda san qabul qildim deding erkak. Xo'p, nimani qabul qilding atta? Savol. Allohning omonatini biz qabul qildik. Boqishni qabul qildik, ustuvorchini qabul qildik, kasal bo'lsa dorisini qabul qildik. Begona erkaklardan himoya qilishni qabul qildik biz. Biror narsa kerak bo'lsa uni olib berishni qabul qildik. Zeriksa aylantirib kelishni qabul qildik. O'tirib hazillashgisi kelsa kim bilan hazillashadi xotin? Qo'shnini o'g'li bilan hazillashadi, eri bilan hazillashadi. Kim bilan o'ynashadi? Eri bilan o'ynashadi. Kim bilan kulishadi? Eri bilan kulishadi. Kim bilan gaplashadi? Eri bilan gaplashadi. Kim bilan urushadi? Eri bilan urushadi. Qaynotasi bilan urushadi. Baqirgisi keldi, to'ldi, ba'da qaynota, ba'da qayna, ba'da qaynog'a, ba'da qaynisingil, ba'da o'g'sin, ba'da er 6-7 tomonda maranli ezursinchi bu ham to'ladimi? Bir baqirgisi keladimi? Kimga baqiradi? Qaynaga baqiradimizmi, qaynotaga baqiradimizmi? Oxiri kuni kelib bir yig'lab baqirib oladi. Yo'q, gap yo'q senga. Sandan zo'r qoriya chiqadi, ovozing chiroyli ekan. Shu baqirishlaring bilan Qur'on o'qisang zo'r bo'ladi. Rahmat.